Hurmatli xaridorlar, mana hozir sizlar uchun Infinity Store do'konimizni обзор qilib beraman. Ko'rishingiz mumkin. Do'konimiz ichi, bu yoqda mana скидка larimiz bor, 150 mingdan скидка lar. Bu yoqda ham mana брендовый кроссовка lar ham 150 mingdan скидка da 300 ming, 350 ming, 400 ming har xil sotilgan. И bu yoqda mana har xil балетка, тапочка, hamma narsasi bor. Oyoq kiyimlar bor mana. Бардак likka ahamiyat qilmaysizlar. Bunaqangi yangi сланцы тапочка larimiz ham kelgan. Variantlar juda ko'p. Bu variantlar, xudo xohlasa, uchala filialimizda ham bor. Solimar do'konimiz, Infinity Store Yunusobod. Mana ko'rishingiz mumkin, variantlar ko'p. Xudo xohlasa, ana bu yoqda bor yana variantlar. Juda ko'p. Bu yoqda mana брендовый кроссовка lar. Bu yoqda narxlar 250 mingdan boshlanadi. Ko'rishingiz mumkin, har xil modeldagi кроссовка lar bor. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Bu yoqda kepkalarimiz и mana bu yoqda yana oyoq kiyimlarimiz bor. Infinity Store do'konimizga kutib qolamiz, xudo xohlasa. Lokatsiya bo'lsa Sergeli 3 metro bekati, Golden Life gipermarketi, ikkinchi, uchinchi этаж и Yunusobod 14-kvartal, Sayram Xonso'ra, ikkinchi этаж. Salomat bo'linglar.